Vatstrada joylashgan shunaqangi fast foodlardan zakaz qildik, Burger Toydan. Sizlarga ham tavsiya qilamiz va o'sha mashhur trendimizni qilib ko'ramiz и mazasiga tatib baho beramiz. Ketdik. Don ziki. Don don ziki. Don don ziki. Don don ziki, don don ziki. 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 Don ziki. Don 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 don ziki. Ama nima qilyapti bu? Ye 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 ye. Ye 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 ye. Bu safar kommentariyamizga do'stlik g'alaba qozonsin deyishuvdi. Bu safar shu nimaga amal qilib, kommentariyalarga amal qilib, Do'stlik g'alaba qozondi deb hisobladik. Biz shuncha narsani yeyolmasdik. Burger Toyga o'zimiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Haqiqatdan narsalari zo'r ekan, ichlari сочник, biz xohlagandek chiqdi. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat e'tiboringiz uchun. Xayr.